Jigarlarim, chigirtkan nomer mabodo sizlarda yo'qmi? Yo'q, qanaqa qilib? Qanaqa qilib? Hozir og'ziga suv quyaman. Yo'q. To'rt oyog'idan boylab qo'yib, cho'ktirib o'ldiraman. Bu ham bo'lmaydi. Miyasiga tosh bilan uraman hozir men buni. Eshitdinglar? 2,5 bot taxminan. Bu издеваться qilyapti lekin. So'ramay o'ldiraman seni hozir. Ovozi bor-ku, mana shu quloqdan kirib, miyaga chiqib, teshib yorib o'tib ketayapti-da. Mana qarang. Bir sekund to'xtayotgani yo'q. Kimga murojaat qilish kerak bu bo'yicha? Alamlisini aytaymi? Atadan chirilyapti, qaysi teshigidan? Mana shu yerga. Voy topdim man. Voy topdim. Qanaqa qilib kalonka yutib olganmi bu? Muncha bu muncha. Voy. Voy. Qarang. Hozir ketdim-a.